Allo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Salomatmisiz, aka? Rahmat, Xudoga shukur. Biz sizni O'zbekistondan bezovta qilyapmiz. Ha, xursandman. Kutilmagan qo'ng'iroq loyihasining boshlovchisi ismim Ruxshonaman. Siz bilan to'g'ridan to'g'ri jonli efirdamiz. Yaxshi, opa, xursandman. Bugungi unutilmas kun, ya'ni payg'ambarimizga ummat bo'lgan muborak Shukrona kuningiz qutlug' bo'lsin. Ey, rahmat. Sardorbek aka, yaxshi yuribsizmi? Rahmat, Xudoga shukur. Yaxshi. Bezovta qilibmiz, ming bor uzr so'raymiz. Yo'q, bemalol. Shodlik quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona, umringiz har kuni gullarga to'lsin. Mehribon insonim, tavallud ayyomingiz bo'lsin muborak deya bizga soat 001 bo'lishi bilan tabriklang degan.